Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun qiziqchi, so'z ustasi va aktyor, shuningdek xonanda ham deb atash mumkin bo'lgan ustoz san'atkorimiz Obid Asomovning tavallud topgan kuni. Obid Asomov 1963 yil 22 oktyabr kuni Toshkent shahrida tavallud topgan. Obid Asomov qiziqchilik bilan birga bir necha filmlarda ham suratga tushgan. Obid Asomovning 4 farzandi bor. 3 qiz va 1 o'g'li. Dilorom, Nargiza, Odilxon hamda Nosima. Kanalimiz nomidan Obid Asomovning tavallud topgan kuni bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Oilaviy baxt hech qachon tark etmasin. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.